Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. IDC fizika kitobining masalalarini yechishni davom ettiramiz. Ya'ni tezliklarni qo'shish mavzusining 11-masalasini yechishdan boshlaymiz. Samolyot shamolsiz havoda 193 km/soat tezlik bilan g'arbga uchmoqda. Sharqdan 23 km/soat tezlikda kuchli shamol esa boshladi. Samolyot qanday tezlik bilan ucha boshlaydi? Albatta bu yerda samolyot g'arbga uchgan, uni ortidan sharqdan 23 km/soat tezlikda kuchli shamol esa boshlasa, demak samolyotning tezligiga shamolning tezligi qo'shiladi. Ya'ni v teng bo'ladi shunda v1 plus v2. Ya'ni 193 ga qo'shamiz 23 ni. Ya'ni bu ham 6 11 216 km/soat tezlik bilan uchgan bo'ladi. Keyingi masalamiz samolyot shamolsiz havoda 205 km/soat tezlik bilan janubga uchmoqda. Janubdan 18 km/soat tezlikda kuchli shamol esa boshladi. Samolyot qanday tezlik bilan ucha boshlaydi? Bu yerda demak samolyot janubga uchmoqda. Janubdan esa samolyotga qarama-qarshi yo'nalishda 18 km/soat tezlik bilan shamol esmoqda. Demak bu yerda samolyot natijaviy tezlik, ya'ni v1 minus v2, ya'ni v1 deganimiz 205 samolyotning tezligi minus 18 bu shamolning tezligi. Shunda ayirib tashlasak 15 dan 7, xo'p, 9 dan 8 bo'ladi. 187 km/soat tezlikda harakat qilgan bo'ladi samolyot. Ya'ni keyingi masalamiz suvga nisbatan tezligi 1.8 metr/sekund bo'lgan suzuvchi oqim tezligi 1.2 metr/sekund bo'lgan daryoda oqim bo'ylab suzmoqda. Suzuvchining qirg'oqqa nisbatan tezligi qanday bo'ladi? Ya'ni 1.8 qo'shamiz 1.2 ni, ya'ni suvdagi tezligi oqim tezligi qo'shiladi. Ya'ni shunda suzuvchining qirg'oqqa nisbatan tezligi v teng bo'ladi v1 plus v2, ya'ni 1.8 deganimizni v1 desak, 1.2 ni v2 desak, shunda 1.8 qo'shamiz 1.2 ni, bundan teng bo'ladi nechi? 3 metr/sekund tezlik bilan suzuvchi qirg'oqqa nisbatan harakat qilgan bo'ladi. Xo'p. Keyingi masala 14-masala. Oqim tezligi 1 metr/sekund bo'lgan daryoda suvga nisbatan tezligi 4 metr bo'lgan bolalar oqimga qarshi suzmoqda. Bolalarning qirg'oqqa nisbatan tezligi qanday? Demak, suvga nisbatan tezligidan oqim tezligi olib tashlanadi. Ya'ni bolalarning qirg'oqqa nisbatan tezligi, ya'ni nisbiy tezligimiz suvga nisbatan tezligi v1 dan ayirib tashlaymiz oqim tezligi va oqimni. Ya'ni bu yerdan v1 deganimiz nisbiy tezlik. Ya'ni bolalar oqimga qarshi suzmoqda. Ya'ni 4 minus 1, ya'ni 3 metr taqsim sekund bo'ladi. Xo'p, keyingi suvga nisbatan tezligi 3 metr/sekund bo'lgan o'rdak oqim tezligi 1.8 metr/sekund bo'lgan daryoda oqimga qarshi 2 minut suzgan. U qirg'oq bo'ylab qanday masofani bosib o'tgan? Ya'ni bosib o'tgan masofasi S ni so'ralyapti bu yerda. S deganimiz bu, ya'ni suvga nisbatan tezlik 3 metr, ya'ni v1 deb belgilaymiz. Bu 1.8 ni v2 oqimning tezligi, ya'ni v1 minus v2 ko'paytirish
t. Ya'ni v1 minus v2'miz 3'dan ayiramiz 1,8 ni 1,2 ko'paytiramiz. 2 minutni sekundga o'tkazsak 120. Ya'ni 144 metr harakat qilgan bo'ladi. Ya'ni qirg'oq bo'ylab 144 metr. Xo'p. Siljigan. Xo'p, keyingi masalamiz 16-masala. 16-masala. Oqim tezligi 2 metr sekund bo'lgan daryoda suvga nisbatan 7 metr sekund bo'lgan kater oqim bo'ylab 747 metr masofaga qancha vaqtda suzib boradi? Ya'ni bu yerda oqim bo'ylab qancha vaqtda suzib boradi? Xo'p, bu yerda mana bu KL masofani 747 metr desak, o'sha masofani qancha vaqtda bosib o'tadi? Ya'ni t teng bo'ladi. Mana uni s desak, s taqsim v oqim bo'ylab suzgandan keyin, oqim suvga nisbatan tezligi, kater oqim bo'ylab suzgandan keyin v oqim plus v kater bo'ladi. Ikkalasini yig'intisiga teng tezlikda harakat qiladi. Shunda 747 dan bo'lamiz 9 ga qo'shsak 9 chiqadi. Buning natijasida 83 sekund chiqadi natijamiz. Xo'p, 17-masala. 17-masalada ya'ni oqim tezligi 1,7 metr sekund bo'lgan daryoda suvga nisbatan tezligi 2 metr sekund bo'lgan qayiq oqim bo'ylab suzib 26 metr oldindagi oqib ketayotgan olmani necha sekundda ushlab oladi? Ya'ni suvga nisbatan tezligi xo'p 2 metr sekund. Ya'ni v nisbiy tezligimiz 2 metr sekund bo'lsa, u oldinda borayotgan 26 metr oldindagi olmani oldindagi oqib ketayotgan olmani necha sekundda ushlab oladi? Ya'ni bu yerda vaqt so'ralyapti. Vaqt deganimiz bu masofani, ya'ni t teng o'sha masofani bo'lamiz natijaviy tezlikka. Ya'ni bu yerdan 26 ni bo'lamiz 2 ga. Ya'ni t teng bo'ladi shunda 13 sekund kelib chiqadi. 18-masala. Oqim tezligi 2,3 metr sekund bo'lgan daryoda suvga nisbatan 1,3 metr sekund bo'lgan qayiq oqimga qarshi suzib 39 metr orqada oqib kelayotgan olmani necha sekundda ushlab oladi? Ya'ni bu yerda oqim tezligi olma qayiqqa 2,3 metr sekund bo'lgan oqim tezligida kelyapti masalan bu va oqimning tezligi ya'ni 2,3. Xo'p, suvga nisbatan tezligi shunda buni tezligi suvga nisbatan tezligi v2 yoki v2 deymiz, ya'ni 1,3 metr sekund bo'lsa, orqada oqimga qarshi suzib 39 metr orqada oqib kelayotgan. Ya'ni xo'p, bu yerda bu ikkalasini natijaviysi xo'p, mana u oraliq masna markazidan qo'ysak, mana bu oraliqimiz qancha metr? 39 metr bo'lsa, o'sha masofani oqimga nisbatan xo'p, shunda t teng bo'ladi o'sha s, ya'ni mana bu s masofani v nisbiy tezlik bilan bosib o'tadi. Ya'ni bu nisbiy tezligimiz s 39 ni bo'lamiz nisbiy tezligimiz, ya'ni
3,6 yig'indisi bo'ladi. Ya'ni olma bunday tezlik bilan yaqinlashsa, bu 3,9 metr, 3 butun. Shunda 3,3. 3,3. Ya'ni bu yerdan Xo'p, ya'ni bu yerda oqimni tezligini, qayiqning tezligini oqim kamaytiradi va olma o'sha kamaygan tezlikni joyiga qo'ysa, shunda bu yerdan demak qayiq xuddi olmaga 1,3 metr sekund tezlik bilan yaqinlashgandek bo'ladi. Shu yerda salgina chalkashlik bo'lib ketdimi? Xo'p, shunda mana bu 3,3 emas, 1,3 bo'ladi. Shu bilan 30 sekundda yetib boradi. Xo'p, 19-masalaga o'tamiz. 19-masalamizda xo'p, 19-masalamizda shunday berilgan, ya'ni 1,6 metr sekund oqayotgan daryoda sol ustidan odam qirg'oqqa tomon suvga nisbatan 1,2 tezlikda oqimga tik harakatlana boshladi. Odamning qirg'oqqa nisbatan tezligi qanday bo'ladi? Xo'p, bu yerda ikkala tezlik o'zaro perpendikulyar bo'lgandan keyin bu yerda ya'ni bu natijaviymiz nisbiy tezligimiz, odamning qirg'oqqa nisbatan tezligi v teng bo'ladi. Ya'ni v teng ildiz ostida v1 kvadrat plus v2 kvadrat bo'ladi. Bundan ya'ni natija ildiz ostida 4, bundan 2 chiqadi. 2 metr taqsim sekund tezlik bilan harakat qilgan bo'ladi. Xo'p, Amudaryoning o'rtacha kengligi 150 metr atrofida suvning oqim tezligi 48 metr sekund. Qirg'oqqa tik yo'nalishda suvga nisbatan 3 metr sekund tezlikda suza boshlagan qayiq narigi qirg'oqqa qancha vaqtda o'tadi? Bizlarda ya'ni daryoni kengligi va qirg'oqqa tik yo'nalishda harakat qilgandan keyin uni o'tish vaqti, ya'ni t teng o'sha daryoni kengligini bosib o'tadi, ya'ni s, va o'sha kenglikni bosib o'tishda uning tezligi v bo'ladigan bo'lsa, ya'ni s deganimiz daryoni kengligi 150 metr, qirg'oqqa tik yo'nalishdagi tezlik ya'ni 3 bo'lsa, unda bu 50 sekundda daryoni bosib o'tadi. Xo'p, keyingi masalamiz, ya'ni 21-masalamiz. Kengligi 8 metr bo'lgan daryo suvining oqim tezligi 3 metr sekund. Ya'ni qirg'oqqa tik yo'nalishda suvga nisbatan 80 santimetr sekund tezlikda suza boshladi. Narigi qirg'oqqa suzib o'tguncha oqim uni qanday masofaga oqizib ketadi? Ya'ni o'sha 8 metr bo'lgan daryo suvining kengligi 8 metr, o'sha kenglikni bosib o'tguncha ketgan vaqtda oqim uni qandaydir bir s masofaga oqizib ketadi. Bu yerdan ya'ni t oqimning tezligi 3, qirg'oqqa tik yo'nalgan suvga nisbatan tezligi. Mana bu t teng daryoni enini, ya'ni kengligini bosib o'tish uchun ketgan vaqt. Ya'ni t teng 8 ni bo'lamiz 0,8 metr sekundga o'tkazdim. Bu ham teng bo'ladi 10 sekund bo'ladi. Ya'ni o'sha 10 sekundda qandaydir s masofaga oqim uni oqizib ketadi. Ya'ni 3 ko'paytirish 10. Ya'ni 30 metr masofaga oqizib ketadi oqim uni. Xo'p, 22-masala. 22-masalamizda Ganga daryosining kengligi, ya'ni xo'p, daryoni kengligini
daryoni kengligi, ya'ni L deb oladigan bo'lsak, va suvning oqim tezligi V oqim deb belgilasak, xo'p, ko'rinib turadigan qizilda belgilab olaylik. Belgilasak, qirg'oqqa tik yo'nalishda suvga nisbatan V nisbiy tezligimiz, suvga nisbatan tezligi 2,8 metr sekund tezlikda suzib o'tayotgan qayiqni oqim necha metr surib ketadi. Ya'ni xo'p, mana bu yerdan mana bu yergacha enini bosib o'tguncha ketgan vaqtda u daryo buni mana bu tomonga oqim tezligida oqizib ketadi vaqtda. Ya'ni xo'p, ya'ni mana bu yerni L desak, daryo oqizib ketgan masofani S deymiz. O'sha S masofaga oqim vaqtda bu L masofani qirg'oqqa tik yo'nalgan suvga nisbatan tezligi va nisbiy tezlik bilan vaqtda bosib o'tadi. O'shanda xo'p, necha metr surib ketadi? Ya'ni bizlardan so'ralyapti o'sha S masofa. Xo'p, o'sha S masofamiz teng bo'ladi ekan. S teng va oqim ko'paytirish pastki tenglama, mana bu tenglamadan T ni topsak, T teng L bo'lingan V nisbiy bo'ladi. Shunda qiymatlarni o'rniga qo'ysak, S teng V oqim deganimiz 2,3 ko'paytirish L deganimiz 560 va V nisbiy tezligimiz 2,8. Bundan natijamiz, ya'ni xo'p, 56 ni ichida 2,8 20 marta bor. 2,3 ko'paytirish 200 bo'ladi. Bu ham teng bo'ladi 2,23'imiz 46 460 metr masofaga surib ketadi ekan. Xo'p, 23 masalamizda havo shari yerga 5 metr sekund tezlikda yaqinlashmoqda. Ya'ni havo sharining yerga yaqinlashish tezligi pastga yo'naladi va 5 metr sekund. Undan gorizontal ravishda 12 metr sekund tezlikda tosh uloqtirildi. Toshning yerdagi kuzatuvchiga nisbatan tezligi, ya'ni mana bu parallel ko'chirsak, mana kuzatuvchiga nisbatan tezligi, mana shu tezlik so'ralyapti bu yerda. Ya'ni V teng bo'ladi, ildiz ostida Pifagor ko'rinyapti-ku bu yerdan. 12 ning kvadrati plus 5 ning kvadrati. Xo'p, teng ildiz ostida 12 deganimiz 144 plus 25, bu ham teng bo'ladi 169, bundan 13 metr sekund tezlik bilan kuzatuvchiga nisbatan harakat qilayotganday bo'ladi. Xo'p, 24-da, ya'ni xo'p, parashyutchi shamolsiz havoda 4 metr sekund tezlikda tik tushayotgan edi. Parashyutchi qo'nadigan A nuqtadan 80 metr balandlikda paytida gorizontal yo'nalishda 3 metr sekund tezlikda shamol esa boshladi. Parashyutchi A nuqtadan qanday masofaga tushadi? Bu yerdan xo'p, mana shu yerga ishlaydigan bo'lsak, parashyutchi xo'p, mana bu yerda turgan bo'lsa, parashyutchi yer sirtidan 80 metr balandlikda, mana 80 metr balandlikda bo'lsa, bu
shamolsiz havoda 4 metr sekund tezlik bilan tushayotgan edi. Demak, pastga qarab bu ya'ni V1 tezlik bilan endi 80 metr balandlikda qolganda shamol buni 3 metr sekund tezlikda shamol esa boshlasa V2 tezlik bilan, ya'ni V2 deganimiz 3 bo'ladi, V1 deganimiz 4 bo'ladi. Shunda esa boshli parashyutchi A nuqtadan qanday masofaga tushadi? Ya'ni mana bu 80 metr bo'lsa, 80 metr balandlikdan qancha vaqtda tushadi? Ya'ni T teng H taqsim V1. V1 bu ham teng bo'ladi. 84 ga bo'lsa 20 ekan. 20 sekund. Ya'ni endi qandaydir parashyutchini mana bunday L masofaga olib tushsa parashyutchini L masofaga, mana bu L masofa so'ralyapti-da. Shunda L masofani V2 tezlik bilan T vaqtda bosib o'tgan bo'lsa, bunda V2 miz bizlarda 3 ko'paytirish 20, ya'ni qancha? 60 metr masofaga belgilangan joyda A nuqtadan qanday masofaga tushadi? 60 metr uzoqlikka borib tushadi A nuqtadan. 25-chi. Daryoda suzayotgan qayiq oqim bo'ylab qirg'oqqa nisbatan 7 metr sekund tezlikda, oqimga qarshi esa 3 metr sekund tezlikda suzmoqda. Qayiqning suvga nisbatan tezligi qanday? Daryoda suzayotgan qayiq oqim bo'ylab qirg'oqqa nisbatan 7 metr sekund tezlikda. Xo'p. Hop, hozir. Bu yerga sig'maydi buni. Yechimi shuning uchun boshqa joyga olamiz. Davom ettiramiz. Ya'ni daryoda suzayotgan qayiq oqim bo'ylab, ya'ni V teng 7 metr sekund tezlikda, oqimga qarshi esa 3 metr sekund tezlikda. Ya'ni V1 desak, V2 3 metr taqsim sekund tezlikda. Ya'ni oqim bo'ylab suzganda, ya'ni V1 teng bo'ladi V oqim plus V qayiq. V qayiq bo'ladi. Ya'ni bu ham 7 teng V oqim plus V qayiq va oqimga qarshi V2 teng V qayiq minus V oqim bo'ladi. Ya'ni 3 teng V qayiq minus V oqim. Ikkalasidan V oqimni topsak, V oqim teng ekan 7 minus V qayiq, pastkidan V oqim teng ekan 3 plus V qayiq. Shunda ikkalasini sistema qilib ishlasak, ya'ni 7 minus V qayiq teng 3 plus V qayiq. Shunda 4 teng, ya'ni bu yoqqa minus bo'lib o'tsa 7 dan ayirib tashlaymiz. 4 2 V qayiq bo'lsa, V qayiqning tezligi teng ekan 2 metr taqsim sekund bo'ladi ekan. Xatolashdimmi? Xo'p, uzr so'rayman, mana bu yerda xatolashib ketibman. Mana bu tenglamada, mana bu yerda oqim tezligini topsak, va qayiq minus 3 oldi minus bo'ladi ekan. 3 ni oldi minus bo'lsa, shunda minus, mana bu yer ham minus bo'ladi. Shunda 10 bo'ladi mana bu. 10. Shunda 5 ga teng bo'ladi mana bu ham. 5 metr sekund. Uzr so'rayman. Xo'p. 26-ga kelamiz. Bir-biridan 72 kilometr masofada joylashgan, ya'ni S teng 72,
72 kilometr masofada joylashgan. Ikki shahar orasidagi daryoda qatnaydigan qayiq bir shahardan boshqasiga borishga 2 soat, qaytishga 4 soat sarflaydi. Qayiqning suvga nisbatan tezligi qanday? Ya'ni T1 deymiz 2 soat, ya'ni boshqa shaharga borishga 2 soat. Qaytishga esa T2 4 soat sarflaydi. Qayiqning suvga nisbatan tezligi, ya'ni va qayiqning tezligi so'ralyapti. Ya'ni bu yerda o'sha S masofa borishda, ya'ni v qayiqni tezligiga oqim tezligi qo'shiladi, chunki oqim bo'yicha harakat qilgandan keyin. Shuning uchun T1, ya'ni kam vaqt sarflaydi. Qaytishda o'sha S masofaga qayiqni tezligiga oqim tezligi qarshilik ko'rsatadi. Shuning uchun ko'proq vaqt sarflaydi, ya'ni T2 vaqt. Mana bu T1 bo'ladi. Mana bu T1 vaqt. Endi bu yerdan xo'p, qiymatlarni o'rniga qo'ysak, ya'ni 36, mana bu 70, mana bu yerda ana uni o'rniga 72 ni qo'ysak, 72 bilan mana bu T1 2 qisqarib ketsa 18 qoladi. Xuddi shunday pastgida ham 36, birinchida 36, ikkinchida mana bu yerda 18 qoladi. 4 ku mana uni qiymati. Shunda davom ettirsak, ya'ni 36 teng bo'ldi v qayiq plus v oqim, 18 teng bo'ldi v qayiq minus v oqim. Mana shu ikkalasini sistemaga olib ishlasak, qayiqning tezligi teng bo'lar ekan 27 kilometr soat bo'ladi ekan. 27-chi ham xuddi shunga o'xshash desak ham bo'ladi. Suvga nisbatan tezligi, ya'ni 27 deb qo'ysak, v teng suvga nisbatan bo'lgan qayiq, ya'ni qayiqning tezligi 18 kilometr soat bo'lsa, oqimning tezligi v oqim teng 9 kilometr soat bo'lgan daryoda oqim bo'ylab pastroqda joylashgan biror manzilga borib qaytdi. Qaytish vaqti borish vaqtidan 2 marta katta. Qaytish vaqti borish vaqtidan necha marta katta? Ya'ni T2 qaytish vaqti, borish vaqti T1 desak, ya'ni o'sha biror masofaga, ya'ni qayiq oqim bo'ylab harakat qilsa, ya'ni oqimga qarshi harakat qilsa, oqim tezligi ayriladi va T2 vaqtda qaytgan bo'ladi. O'sha S masofadan qayiq oqim bo'ylab suzsa, oqim tezligi qo'shiladi va T1 vaqtda bosib o'tadi. O'sha vaqtlarni tenglashtirsak, ya'ni masofalar teng, borishda ham shu masofa, qaytishda ham shu masofani bosib o'tgandan keyin, ya'ni T2 ni T1 ga nisbati teng bo'ladi. Ya'ni ko'paytma bo'lishi uchun T1 ga mana bu ko'paytma bo'lib turgandan keyin mana bu T1 ga mana bu ko'paytma bo'lgandan keyin mana shuni mana bu yerga qo'yamizda. Xuddi shunday T2 ga mana bu ko'paytma bo'lgandan keyin buni mana pastga yozamizda mana. Shunda demak T1, ya'ni suratda v qayiq plus v oqim bo'ladi. Mahrajda v qayiq minus v oqim bo'ladi. Xo'p, endi o'rniga qo'yib hisoblasak, qo'shsak 18 plus 9, 18 minus 9 teng bo'ladi 3 bo'ladi-da. 3 marta farq qiladi. 28-chi. Xo'p.
oqim tezligi 5 metr sekund. Oqim tezligi 5 metr sekund. Suvga nisbatan tezligi 3,9 metr sekund bo'lgan qayiqdagi Nodir o'zidan 32 metr oldindagi suvga nisbatan 2,3 metr sekund bo'lgan qayiqdagi Behruzni oqim bo'ylab suzib ketyapti. Qancha vaqtda Nodir Behruzni yetib oladi? Ya'ni bu yerdan oqim tezligi v oqim teng ekan 5 metr sekund. Ya'ni natijaviy, ya'ni nisbiy tezligimiz, bu nisbiy 1 deymiz. 3,9 metr sekund. Keyin Nodir o'zidan 32 metr masofadagini, ya'ni s teng 32 metr deb oldinda suvga nisbatan tezligi v nisbiy 2 deymiz. Ya'ni Behruzni Behruzning tezligi 2,3 metr sekund bo'lsa, ya'ni qancha vaqtda Nodir Behruzni yetib oladi? Tini so'ralyapti bu yerda. Ya'ni t teng o'sha s masofani v nisbiy 1 dan ayirib tashlaymiz v nisbiy 2 ni. Xo'p, ikkalasini ham suvga nisbatan nisbiy tezliklari aytilgandan keyin o'sha nisbiy tezliklar ayirmasiga teng tezlikda harakat qilsa, o'sha masofani, ya'ni o'sha masofamiz 32, nisbiy tezliklari shunda 5 minus 3,9 minus 2,3. 3,9 minus 2,3 bu ham teng bo'ladi. Xo'p, 3,2 pastda 1,6 bu ham teng 20 sekundda yetib oladi.